Assalomu alaykum, aziz musofirlar. O'zbekistondan Rossiyaning barcha viloyatlariga va Rossiyadan O'zbekistonga avtobus xizmatlarini taqdim etamiz. Agarda siz ishonchli, qulay va malakali haydovchilar izlayotgan bo'lsangiz, unda +7 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, biz sizga har doim eng yaxshisini tavsiya qilamiz. Videoga layk va kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Safaringiz bexatar bo'lsin.